Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Eng baxtli oila bo'lamiz. Men sizga so'z beraman. Xo'p? Kayfiyatingiz Nima bo'lganda ham menga so'z ber. O'zingni asra. Menga salom qilasan. Mana Kelin salom. Salommi? Salom. Kelinlar qiladigan salom. Assalomu alaykum deyman, bo'ldi. Nimaga? Kelinlarga o'xshab egilib, egilib salom berishing kerak. Yana nima xohlaysiz?